Masjid Nabaviy, payg'ambarimiz alayhissalom Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu ni ko'rdilarda, oldiga kelib o'tirib, "Ey Abdulloh" dedilar. "Menga Qur'on o'qib bermaysanmi?" dedilar. "Ya Rasululloh, Qur'on sizga nozil bo'la turib, men sizga Qur'on o'qib berishdan hayo qilaman. Qanday qilib o'qib berishim mumkin? Axir Qur'on sizga nozil bo'lgan bo'lsa, mandakka Abdulloh qanday o'qib beradi Rasulullohga ya Rasululloh?" deb ajablanganlarida, "Men boshqadan eshitishni yaxshi ko'raman. Ey Abdulloh ibn Mas'ud, Qur'onni o'qi, men eshitaman" dedilar. "Qayerdan o'qi ya Rasululloh?" Niso surasidan o'qi dedilar. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu Niso surasidan o'qishni boshladilar. "Ya ayyuhan-nas" deb boshladilar. "Ey insonlar" deb. O'qidim deydilar. 5-oyatga keldim, 10-oyatga keldim, 20-oyatga keldim. 41-oyatga yetib kelganimda payg'ambarimiz alayhissalom "Hasbuk, yetarli ey Abdulloh" dedilar. Qarasam Rasulullohning soqollari ho'l bo'lib ketibdi yig'layverganlaridan. U oyatki, "Va kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin va ji'na bika ala haula'i shahida." Ey Muhammad alayhissalom, insonlarning holati nima bo'ladi o'sha kunda? Qandoq bo'ladi? Har bitta ummatga guvohini keltirib qo'yamiz. Har bitta ummatni nima qilgani borasida guvohlarni keltiramiz. O'sha guvohni keltirgan paytimizda kim qayerga qocha oladi? Kim nima qila oladi? Kim nima qila oladi o'sha kunda? Ayting. Va sizni har bitta ummatni ustidan guvoh qilamiz. O'sha kuni yig'lab yubordilar deydilar Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalom. Nimaga yig'ladilar? Sizni guvoh qilamiz deganlarda bu mas'uliyat naqadar og'ir deb yig'ladilar.